Bittagina qayinsinglim bizni uylariga mehmonlikka chaqirdilar. Shirinlik tayyorlab bermasam, uyat bo'ladi dedim-da, ular yoqtiradigan афганский ni tayyorlashga kirishdim. Shu bahonada sizlarga ham retseptini oldim. Un, разрыхлитель hamda margarinni крошка holiga keltirib olamiz. Qolgan barcha masalliqlarni solib, xamir qoramiz. To'rtta teng zuvalalarga bo'lib, tindirish uchun muzlatgichga jo'natamiz. Ungacha ustidagi bezesini tayyorlaymiz. Tuxum oqi hamda tuzni mikser yordamida ko'pirtiramiz. Oz-ozdan shakarni solib, qattiq beze holiga kelguncha mikserlaymiz. Oxirida bir osh qoshiq kraxmal solvoramiz. Bu bezemizni suvi chiqib ketmasligi uchun yordam beradi. Yong'oqlarimizni maydalab olib, tinib olgan zuvalalarimizni list shaklida yoyib, ustidan beze hamda yong'oqlarimizni surib, oldindan qizdirilgan pechimizda 20 daqiqaga pishirishga yuboramiz. Uchta zuvalamizni beze bilan hamda bitta zuvalamizni o'zini pishirib olamiz. Krem uchun xona haroratidagi sariyog' hamda ikki xil сгущёнка ni mikserlab olamiz. Pishib chiqqan korjlarni xuddi videoda ko'rsatilgandek birin-ketinlikda terib, ustini eritib olingan shokolad hamda yong'oqlar bilan bezatib olamiz. Eng mazali афганский retseptimiz tayyor bo'ldi. Qayni singiljon, bilsangiz bilarsiz.